Og'izda erib ketadigan kumur-kumur patta retsepti bugun dasturxoningizdan sal so'ra ustimizga drojdi, shakar, tuz qo'shib, yaxshilab aralashtirib olishdan boshlaymiz. Aynan svalyani slivichni masalalar bilan yana ham mazaliroq. 2 osh qoshiq eritilgan qo'y yog'i, 3ta tuxum sarig' etgan qo'y yog'i siz umuman hidi kelmaydi, qo'rqmang. Ofitsialni halol sertifikatiga ega bo'lgan svalyani qaymoqdan qo'shib yuboramiz. Aynan qaymoq qo'shganingizda patrili kumur-kumur bo'ladi. Suyu masamzani yaxshilab aralashtirib, azgina-azginadan un solib xamir qoramiz. Xamirimizni 3 soat oshirishga olib qo'yamiz. Videoning tagida nimani necha grammdan solganimni yozib qoldirganman. Aytgancha, yong'oq bilan magiz xohishga ko'ra, bu siz ham qisiz bo'ladi. Zuvalamni 6ga bo'lib oldim. Xuddi videoda ko'rsatilgandek, ehtiyotkorlik bilan xuddi shunaqa shakl berib chiqamiz. O'rtasini chakishda yaxshilab bosinglar, bo'lmasam ishib ketadi. 180 gradusda 40 minut duxovkaga yubordim. To'g'risini ayting, ishtahasi hozirdan ochilib ketgan bo'lsa, layk va kommentariy hammalardan kutib qolaman. Bilasizlar, bu meni uchun o'zgacha motivatsiya. Bolaligim esimga tushib ketdi. Yoshligimda bu jonim issiqqina nonga qaymoq surib berardi. Nega aynan svalyani qaymoqlarini tavsiya qilaman? Umuman hidi yo'q. Qaymoq iste'mol qilmaydigan odam ham yeyvoradi. Qaysi gap bo'lishim bo'lmas. Olinglar. Videoyimni eng qiziq joyi svalya mahsulotlarini qayerdan sotib olamiz desiz, men sizga eng qulay lokatsiya Sirnaya lavka do'konlaridan qidiring deb javob beraman. Sababi Sirnaya lavka do'konlarini uyingiz oldidan qidiring. Ketdik, bir abzor qilamiz. Sirnaya lavka do'konlarida har doim shunaqa odam gavjum bo'ladi, lekin bemalol kelib hamma assortimentdan sotib olishingiz mumkin. Hamma oila a'zolaringizga va sizga aynan svalyani qaymog'i, siri va saryolarini tavsiya qilib qolaman. Sababi ofitsial halol sertifikatiga ega slivichni maslasi ham katta upakovkada ham kichkina upakovkada sotib olishingiz mumkin. Qaymoqlari bo'lsa, haqiqiy chig'atoy qaymog'i bilan bemalol tenglasha olasiz. Svalya sirlari haqida bo'lsa, keyingi reelslarimda gaplashamiz.